Bosh prokuratura huzuridagi majburiy ijro byurosi organlarining asosiy vazifasi sud hujjatlari va boshqa organ hujjatlarining so'zsiz ijrosini ta'minlashdan iborat. Majburiy ijro harakatlari boshlanishiga qadar nizoli masala sud yoki boshqa organlarda bir necha bora muhokama qilinib, taraflarning holatga doir fikrlari asosida qonuniy to'xtamga kelingan bo'lsa-da, amaliyotda ijro hujjatlari ijrosini ta'minlashga to'sqinlik qilish yoki bo'yin tovlash holatlari ham uchrab turmoqda. Sud hujjatiga asosan voyaga yetmagan farzandi moddiy ta'minot uchun qarzdor shaxslardan aliment undirish belgilangan bo'lsa-da, ayrim qarzdorlar aliment to'lovlarini to'lashdan bo'yin tovlash maqsadida byuro organlaridan yashirinishga urinishmoqda. Bunday hollardan qarzdorga nisbatan qidiruv e'lon qilinadi. Qidiruv harakatlari majburiy ijro byurosi organlari qidiruv xodimlari tomonidan amalga oshiriladi. Byuroning Buxoro viloyat boshqarmasi qidiruv xodimlari tomonidan qidiruvda bo'lgan 734 nafar shaxslarning 414 nafari topilib, ularning javobgarlik masalasi sud organlari orqali qonuniy hal qilingan. Hozirda 320 nafar qidiruvdagi shaxslarni topish bo'yicha qidiruv harakatlari olib borilmoqda. Joriy yilning yanvar oyining o'tgan davrida 14 nafar qidiruvdagi shaxslar topilib, qonuniy choralar ko'rilgan. Qidiruvdagi qarzdor shaxslar respublikamizning turli hududlarida ushlanganligi bois ularning javobgarlik masalasi sudlarda onlayn tartibda ko'rib chiqish amaliyoti yo'lga qo'yilgan. Misol uchun, byuroning qidiruv xodimlari tomonidan 11-12 yanvar kunlari olib borilgan qidiruv harakatlari davomida qidiruvdagi 4 nafar shaxslar Toshkent shahridan ushlanib, shu kunning o'zida jinoyat ishlari bo'yicha Uchtepa tuman sudi binosida ularga nisbatan to'plangan ma'muriy ish hujjatlari jinoyat ishlari bo'yicha Buxoro shahar sudi tomonidan undiruvchilar ishtirokida video konferens aloqa rejimida ko'rib chiqilgan. Shuningdek, fuqarolik ishlari bo'yicha G'ijduvon tumanlararo sudining qaroriga asosan 2 nafar voyaga yetmagan bolalarni otasidan onasiga olib berish haqidagi ijro hujjati bo'yicha olib borilgan qidiruv harakatlari natijasida ota va 2 nafar bolalar Toshkent shahridan topilib, sud hujjati ijrosi ta'minlangan. Yana bir holatda esa qidiruvdagi shaxs aliment to'lamaslik uchun byuro organlaridan yashirinish maqsadida Buxoro tumani hududida joylashgan dala hovlida ikkinchi oilasi bilan yashab kelganligi aniqlanib ushlangan. Jinoyat ishlari bo'yicha Buxoro shahar sudining qarori bilan qarzdor shaxsga nisbatan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlangan. Bundan tashqari sud hujjatlari va boshqa organlar hujjatlari ijrosini ta'minlash borasida byuroning Buxoro viloyat boshqarmasi qidiruv xodimlari va Ichki ishlar boshqarmasi davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari ishtirokida mavjud qarzdorliklarni undirish borasida tadbirlar amalga oshirilmoqda. Jumladan 2023 yilning noyabr va dekabr oylarida hamkorlikda o'tkazilgan tadbirlar davomida byuro organlari ish yurituvidagi 3164 ta ijro hujjatlarining ijrosi ta'minlanib, jami 1 milliard 875 million so'mlik qarzdorliklar undirilgan. Mazkur tadbirlar davom etmoqda.